gapga. Umidjon, qo'rqmay ol. Qo'rqma, suvga tushsang ham ol. Qanday ushlayman? Og'zini yek ketyapti. Shoshmanglar. Mayli, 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 mayli. Innam, innam. Ashaylab qiling. Oyog'ini yechib olib tashla. Buni qara. Baqirma, baqirmayli, assa. 2-3 ovqataman-da, e. Ko'rding? Oyog'i yechib onasini yemsin, lekin mayli-ku. Oyog'i yechib bo'lsa ham olish kerak. Sizlar, umidjon, sizlar. Sizlar, sizlar, tomondagi sizlar. Umid qo'rqayapsan, umid. Ol, ol. Nima qo'rqding? Fort, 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 tepaga chiqur. Fort, fort. Fort, nurik, nurik, fort. Fort. Nuri. Ye, otin. Ol qochi, ol qochi. Ye, oraydigi. Ye, nima u? Ko'r qo, Rustam bu baliqni ko'r. Baliq. Ketyapti, hali kuchi bor-da. Bor, bor ekan. Haftaligini qarang, ishonmadi kelar. Allah qora, qallar. Rustam, nimani ildirib qo'yding? Badalaslar bormi? Takida deyman, bizni qo'rqitma. Gayi, gayi, buni qara. Baliqni qara. Baliqni qara. Voy, bular menday ko'ya kattaligi. Qallonni qara. Qallonni qara. Yo'q, bana bu. 40 kilodan balandda bu. 40 kilodan oshiq bu. Bo'pchi katta laqqa. Katta laqqa ekan. Gayi, vadalas yo'm pastda. Qo'yib beratdi bu hammasini. Voy, bula, gayi, buni qara. Laqqa zakaz yo'dik, laqqani tashlar, vadalas berdi-yu bizga. Tagidagilarga ayt, baliq vadalasa ketsin endi. Kattaligini qara, kallasini kattaligini qara, uni ondan nima. Og'izni qara, og'izni. Og'izni qara kattaligini. Ko'rsa cho'chitdi bu, a? Chasigini sat qolmaydi u. Bir soatdan beri olishyapti u. O'tirsa maraqi tayyor bo'ldi. Ha. Qancha kerak u qaytadi u. Bermay, tepaga astin ro'rin, xat bo'sh qolgan payt tepaga yo'q. Bu yo'q bu. Yaqin qolganda aziz tepadan tushib berasiz. Mana, mana. Mayli, ikkinchini ishlataman deb mushtab oldim. Ay, jabrasan chiqib qo'y. Yo, og'izdan. Chiqibdi qo'lish payt. Ne tomonga silash kerak ekan? Ha, loyqa qildi lekin. Tomonga silash kerak dedi, xorazimlar aytdi o'tgan safar. Bunday mana bunday qilib qo'rasan bo'ldi. Tomoqda bunday qilib qo'rasan bo'ldi. Kim o'zi bo'yin beradi dedi. Tomoqda bitta silab olsang bo'yin beradi. Tomoq silab olaman. Katta tomoq silab olsam bo'ldi, bo'yin beradi dedi. Qorning og'riydimi, ko'ting og'riydimi? Yego, tort nima qilur? Yaqinlashdi yo'q. Keldi. Yo'q. Qotir. Yotib oldim aziz. Davay, darsga kelsa yurib, sen nima qilasan? Bo'ldi, bo'ldi, ko'ryapman, ko'ryapman. Yo'q, yo'q, yo'q. Davay, davay, qovosin. Ol, ol, yaqinroq ol, hozir unga qaytyapti, unga qaytyapti. Pastga tushib olaver hozir. Syomka qil, baliqni vadalasi bor tagida. Rustam gayi vadalasiga ketaversin endi. Qancha yaqinlashtiradi buni? Og'iz yaqinlashtiradi. Bitta silab olsam bo'ladi. Mana, mana, mana. Yurur. Ol, yotdi endi sizlar, endi sizlar. Kurchoq anani ushlamang, jilkani ushlamang. Sizlar, Umidjon, sizlar. Sizlar. Sizlar, tomondagi sizlar.
Umid qo'rqyapsan, Umid. Yo'ringni sal yaqinlashsa. Ol, ol, ol. Nima qo'rqing? Sen tort, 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 tort. Jilkani ushlamang aytdim, bitta ruzib tashlaydi. Qo'rqing, Umid azalab qilding. Sal tushib daqir ol. Tort, tort, ber. Opke, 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 azisin yiq. Tayyor yotgan payt silab. Bismillahirrohmanirrohim, bitta ol. Og'ziga qo'l qish kerak, to'g'rimi? Shunda kelib yotdi, berdi. Opke, opke. Salgina yetmadi-da mana. Opke, opke. Opke yana, aziz. Ol, ol, ol. Ol, ustam, buni qara, baliqni qara, ustam. Tegma, jilkaga tegma, jilkaga tegma sen. Jilkaga tegma, o'zi tur. O'zi tomon bo'ladi. Opke, opke, opke. Umidjon, qo'rqmay ol. Qo'rqma, suvga tushsang ham ol. Yo, qanday ushlayman? Og'zini yeb ketyapti. Choshmang-da. Mayli, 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 innam, innam. Ataylab qiling. Oyog'ini yech olib tashla. Buni qara. Baqirma, baqir, mayli, assa. 2 uchida. Ovqataman-da. Ko'rding? Oyog'ini yech onasini yemsin, lekin mayli-ku. Oyog'i yechib bo'lsa ham olish kerak. Mana qiynalyapti, teppadagi oyog'ini yechib olar Umid. Kin kiyib olar. Og'darlarni chiqarib olamiz. 2-3 minut qoldi, to'g'ri. Mayli, mayli. Opke, olib kelaver. Bo'lsa aziz. Mayli. Bo'pti. 2 marta nima berdingda, hozir yana ketvormasin deyapti. Ya, senda yaxshi og'zing shunday qo'ling tiqmang-da. Qo'rtingmi tishlaydi deb. Ya, og'zing. Bo'ldi, ana endi kelyapti, endi kelyapti. To'g'ri opke. Ol teppa, teppa tomon. Tort, qatti, tort, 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 tepaga chiqur. Tort, tort. Tort, nurik, nurik tort. Tort, tort, tort. Ye, otin. Ol qochi, ol qochi. Ye, o'raydi. Ye, nima u? Ko'r, Rustam bu baliqni ko'r. Baliqni ko'r, Rustam. Qani, qayoqqa kirgan ekan? Voy, bula. Chiqqan joyidan qara. 50 kilodan ko'pmi? 50 kilo chiqadi. Rustam baliqni qara. Gapingni. Yotqizimda yotqizib olayin lekin. Yotqizib qo'y. Ye, ye. Mana baliq. Ol hoji, ol. Rustam mana senga laqqa. 2 metrda? Ha. 2 metrmi? Aytdim-ku, ko'p dedim-ku, sir. 15 kilo. Arqa, qo'lda hozir. Men sen chiqording. Ho, hoj aka, 50 kilo, 50 kilo. Mana aytganda mana endi ilinganda bo'lsin. Qani, chiqib ketdim bu yerdan. Mana ilingan bo'lgan edim-ku. Kurchuchani qara. Kurchuchani qara, shu kurchuch olib chiqdi. Ishon? Nech kilo baliq ushladi? 50 kilo bo'ldi. 50 chiqmasa ham kirib. Ya, 50 dan katta. Shuni ko'r. 40 kilodan oshdi degan, 40 kilo deganing aytganing to'g'ri ekan, uni. 40 kilodan oshdi. Nima bo'ldi, aziz? Zo'r ayshan. Uni sen chiqording? Ha, ha, ha. Ishon bor? Kim ushladi, ishon bor? Mana biz ushladik, okay ushladi baliq, kim ushlaydi? Bo'ldimi, to'xtataymi? Qancha charchatding-a? Mana shu yer o'zi mana shu yer og'ir bo'ladi, mana shu yer. Rustam, mana senga aytgan balig'ing zakaz bo'ldi, adolat bo'ldi. Bu balig'. Bu kichik yegan, o'ndiku. Yex. Bu odam teskan azanam. Yeshan bo, gapiring. Rustam mana aytgan zakaz badalas ilib ketdi aytgan. Gap yo'q lekin. Og'zini qara, og'zini oldim, og'zini. Nima u, nima u, nima yutgan? Hech nima yutmagan, mana patskat qilganda ilingan mana. Prost ilinib qolgan. Prost ilinib qolgan bu. Agar mana yerda ilingan bo'lganda, mana uzib tashlardi. Ye. Prost uy qo'yatdi. Qochdimi? Gap yo'q, lekin shu jilkangda chiqqanini qara buni. Alloh beraman desa hech gap emas deysiz-ku, hoj aka. Men Umid o'chir. Mana bor, ishlamay qoldi. Ha, o'chir. Men qo'ldan shuni o'chiravering. Ana uni qizil deb bosing o'rtani. Bo'l.